millat fidoyilari. Serjant Oxunov Yunusjon Nasirovich 1979-yil 14-yanvar kuni Farg'ona viloyati Uchko'prik tumanidagi Sherobod qishlog'ida ziyolilar oilasida tug'ilgan. U 1997-yil muddatli harbiy xizmatni o'tab, shundan so'ng shartnoma asosida harbiy xizmatni davom ettirgan. Serjant Yunusjon Oxunov 2000-yilning avgustida Surxondaryo viloyatining tog'li hududlarida xalqaro terrorchi jangari guruhlarga qarshi janglarda jangarilarning kichik bir guruhi joylashgan hudud aniqlanib, safdoshlari bilan halqa hosil qilib, dushmanni ta'qib qila boshlagan. Qo'shimcha kuch yetib kelgunga qadar bo'lgan vaqt davomida shiddatli jangda dushman pistirmasi va jangarlari yo'q qilingan. Jangda u yaralangan bo'lishiga qaramay, bir nechta jangarni yakson qilib, safdoshlarning olg'a harakatlanishlariga yo'l ochib bergan. Olgan tan jarohati tufayli qahramonlarcha halok bo'lgan. O'zbekiston Respublikasi Prezidentining farmoniga muvofiq marhum kichik serjant Yunusjon Oxunov jasorat medali hamda bir qator esdalik nishonlari bilan taqdirlangan. Uning xotirasini abadiylashtirish maqsadida o'zi tahsil olgan 19-sonli maktabga byust o'rnatilgan. Vatan millat fidoyilarini unutmaydi. Ularning xotirasi qalbimizda mangu yashaydi.